Mana Antikvarmi? Antikvarlar bular. Mana. Nozima opa, mana bu idish tovolarni qarang. Да. Mana bunaqani qarang, старинный anu. Mana buni Sakkizani ko'rsam yilimiz. bo'ladimi? Ha, давай. Bu nechi pul? Почем этот комплект? Mana buni ko'ring, Nozima opa. Состоянии. Manga ko'rsating, Nozima opa. Mana ko'ringlar. Agar yoqsa boshi, mana buni ko'rsating gulini. Ha, gulini ko'ringlar, ko'ryapsizlarmi? Nechi pul turadi bu? 900 тысяч. Bittasi. Сколько? Сколько штука Komplektmi bu? Не штука, комплект. Komplekt Komplekt. ekan. Сколько здесь? 900. 900 ming. Ha, bo'ldi, oltitasi ekan. Mana bularni ko'ringlar, eski mana bu богема deydi, королева mi, nima bu? Opa, mana buni ko'rib oling. Ha, Да. 400 ming. 400 ming. Ko'rsatib yuboring, ko'ring, opa. Mana ham o'zimda. Ko'ring, opa. Oho. Вообще dahshat bular, chiroyli-ku. Это старинный, да? Assalomu alaykum. Такие 90-е Антиквар, годы. Да? О, советский, да? Chiroyli. И сколько стоит она? 400 тысяч. Окончательный, что ли? 50 тысяч скинем. Hop, rahmat. Rahmat. Осторожно. Mana Yangiobod bozori, ko'ringlar. Bizlarni Yangiobodimiz. Hozir antikvarga kiryapmiz. Mana ko'ringlar, hozir antikvar ichiga kiryapmiz. Ishlayapsanmi? Mana ko'ringlar. Bu antikvar bozori. Mana bu yerda ko'ringlar. Mana. Monetalar bor. Nozima opa, mana buni ko'rsatib yuboring, bir minutga qarab yuboring, opa. Mana ko'ringlar, monetkalar bor. Mana ko'ringlar. Mana bu yerda eski qadimgi anaqalar bor ekan. Ko'rdinglarmi? Mana pullarni ko'ring. Nozima opa, pul o'ynayapsizmi? Opa, mana buni ko'rsatib yuboring, Nozima opa, mana. Mana ko'ringlar. Dahshat narsalar bor ekan. Dahshat. Bo'lib selishtirib qo'ydi bu. Mana ko'ringlar. Здравствуйте, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Keling. Bular antikvarmi hammasi? Necha yil bo'lgan mana mashinaga, например? Nima? Ayta olasizmi? Mashina. Qaysi kunga? Mana mana shu gilamni nima deydi? Suzanaga. Ha, siz ularni 5 yil bundan oldin. Necha yil? Bittasida gazeta yopishtirib tukkan ekanga 1936-yil turibdi. Ularni olgan qiymat. Sonni olyapsizlarmi? Ha. 1936-yil turibdi. Bir Suzanaga gazeta qo'ygan ekan. Shunga qaraganda endi u yoqda 64, bu yoqdan